Va darvozani tez ochib turgin menga. Gay qulab kelyapti orqamdan. Bitta shtrafingni to'lamadingda gayidan qochib 5 ta muammoga yetib kelding. Birovning oshnasini ham urding yetmagan. Mana tilab qilganim yo'q-ku. Gayidan qochib. Moshinam shtraflari ko'payib ketganda, tonirovka ruxsatnomaman o'tib ketgan. Bo'lar ish bo'ldi, tez-tez hal qilaylik. Yo'li bormi qanaqadir? O'zingiz hech nima qilmabdi-ku. Ha, mana og'inda haydab tur. Buni oson rassrochkaga qo'yib beramiz, o'zi uzatib cho'tka qilib berishadi bizga. Nima edi u oson rassrochka? Sen oson rassrochka eshitmaganmisan? Oson rassrochka seni mana mashinani shtrafini boshlang'ich to'lovsiz o'chirtirsang bo'ladi. Tonirovka ruxsatnomani boshlang'ich to'lovsiz qildirsang bo'ladi. 12 oyga bo'lib to'lashga. Bundan tashqari sen ularga obuna bo'lgan bo'lsang, senga chegirma ham qilib berishadi. Liboy texnikani, telefonlarni ham boshlang'ich to'lovsiz xarid qilsang bo'ladi. Ham bu mashinani ham remont qildirsang bo'ladi. Rasmiy ish joyim yo'q-ku mana. Ularga hech qanaqa rasmiy ish joying shart emas. Ulardan sen boshlang'ich to'lovsiz texnika ham sotib olsang bo'ladi. Okalar, mana shu videoni postoyanniy muammoga uchrab yuradigan o'rtog'inglarga shunda jo'natib qo'yinglar.